Ey kelin, ikkita quycha olamizmi? Ibi, дом ga qo'yni qanday boqamiz, oyijon? Oshxonaga ko'chada to'dalanib ketgan. Shularni berib boqamizda. Ibi, oyijon, ishlarim bilan bo'lib to'dalanib qolibdi. Hozir to'kib kelaman. Hijulat bo'lmang, kelin poshsha. Bitta biznes reja aytdim-da. Yo'q, bizaniki emas. Bilmayman. Bizaniki emas. Ha, oyijon, kim ekan? Пожарный mashina aylanib yuribdi. Ovqat kuygan-ku. Manimcha, shuni hidiga kelgan. E, oyijon, yuzimga solmang. Bir kuydirdim-da, e'tiborsizlik qilib. Kelin, ko'chaga soch pata deb keladi-ku. Shu paytga shu gilamchani berib yuboramiz. Har nima pul bo'ladi-da. Nimaga bunday deyapsiz? O'zi gilamimiz yangi bo'lsa, yaqinlasa gilamdan olgan bo'lsak. Bu gilam yangimi? Soch berib yotganga man ko'na bo'lgan deb o'ylayman-da. Hozir tozalayman, oyijon. Yo'q, yo'q, tozalamang. Faqat bitta biznes reja aytdim-da. Bilaman, sag gilamlar eng zo'ri. Eng zo'r gilamlarni faqatgina sag gilamlari ishlab chiqaradi.